Akmaljon, menga bu oxirgisi. Endi Rossiyaga kelmayman. Nima bo'ldi? Oxirgi marta O'zbekistonga qizimni to'yiga borganimda Baraka topsin opa. Ayolim ustoz bo'ladi, universitetda dars beradi. Yolg'iz boshiga farzandlarni mana katta qildi. Ertaga mana to'yini ham o'tkazyapti. Rahmatli erini yo'qligini ham bildirmadi. tushunmadim. Qaysi opani gapiryapsiz? Shu xonadon egasi Ma'rifat opanida. Ma'rifat opingizni rahmatli erim men bo'laman. Uzr aka, men necha yildan beri ayolimni shu yerga olib kelib olib ketaman. Sizni hech ko'rmagan ekanman. 7 yildan buyon Rossiyada edim. Tirikchilik. Rahmatli emish. Aka, meniki aytmışsın. 3,5 yil deganda uyga bordim. Ada, Labbay? bugun maktabga o'zingiz borib qo'ying. Xo'p, boya ona qizim. Mana keldik. Ada, Labbay. ichkariga kiraylik. Men ishim bor qizim. Kiring. Nimaga? Sinfdoshlarim sizni ko'rishsin, adam borligini bilishsin. Ey Durdona! Sardor! Malika! Men yetim emasman. Mana adam, men yetim emasman. Meni adam qahramon. Men shu maktabda o'qishim uchun adam Rossiyada ishlayaptilar. Men yetim emasman. Mana adam.